İçişler Vazirligi Şahsi Xavfsizlik Bosh boshqarmasi Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan xodimlarning huquqiy himoyasini ta'minlash borasida olib borilgan tezkor tadbirlar davomida ichki ishlar organlari xodimlariga pora bergan fuqarolar qo'lga olindi. Departamentning Qo'qon shahar bo'limi va ichki ishlar vazirligi Shaxsiy Xavfsizlik Bosh boshqarmasi Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Nexia 3 rusumli avtotransport vositasi haydovchisi Bog'dod tumani Chuvalanchi mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi fuqaro o'ziga nisbatan mast holda boshqarganligi holati bo'yicha rasmiylashtirilgan hujjatlarni sudga yubormaslik va uni foydasiga ijobiy hal qilib berish evaziga yo'l patrul xizmati inspektoriga jarima maydonchasida 200 AQSh dollarini pora sifatida bergan vaqtida ushlangan. Xuddi shuningdek, yuqoridagi huquq tartibot organlari xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Damas rusumli avtotransport vositasi haydovchisi o'ziga nisbatan mast holda boshqarganligi holati bo'yicha rasmiylashtirilgan hujjatlarni sudga yubormaslik va uni foydasiga ijobiy hal qilib berish evaziga Qo'qon shahrida yo'l harakati xavfsizligi bo'limi inspektoriga 200 AQSh dollarini pora sifatida bergan vaqtida ushlangan. Shu kuni Farg'ona shahrida o'tkazilgan hamkorlikdagi tezkor tadbirlar davomida esa Toshloq tumani Turvat qishlog'ida yashovchi fuqaro tanishi tomonidan Damas rusumli avtomashinani spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqarganligi holati yuzasidan rasmiylashtirilgan hujjatlar sudga oshirmaslik va avtomashinani jarima maydonchasidan chiqarib berish evaziga ichki ishlar organi xodimiga 5 million so'm taklif qilib 4 million 900 ming so'm pullarini bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. 5 million so'm pul taklif qildim. Yo'q, men bir necha bor kirib aka iltimos yordam qiling deb aytdim. Shunda ham yo'q dedi. Keyin men kirib aka 5 million so'm olib keldim deb aytdim. Yo'q, aka qonuniy qonun nimani chiqarsa shu bo'ladi deb aytdi menga. Qilgan ishimdan minnatdor bo'lmayman. Men bilmasdim bu darajaga kelishini. Kechirishlaringizni so'rayman. Yuqoridagi holatlar yuzasidan ichki ishlar organlari xodimlariga pora bergan shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda prokuratura organlari tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.